Aka, men to'rda turdim. To'g'risi sigaret oling bitta. Здравствуйте. Я 4 часа проснулся. Hammaga aytsin. Hamma bilsin men to'rda turganimni. Mani uyg'otgan odam to'rda mani turib uxlagan. Islom ko'rsang baraka. Aka, assalomu alaykum. Здравствуйте. Один сигарет не дасите? Я 4 часа проснулся. Можно прикурить? Пранк. Спасибо. Man to'rda turdim. Salom alaykum. To'rda turdim bugun. Va даже mana shu itlar uxlayapti, onasini yebsin ekan. Va itlar, man to'rda turganman, salla tursalaring bo'lmaydimi? Yo'q-ku. Bu yerda ham osh 20. Hech kim yo'q. Hamma menga o'xshab to'rda turmagan. To'rda turdim. It. Itvachcha. Qoch Ketdik. deganda bo'ldi. It qoch yo'limdan. Hammaga video ol. Butun Chirchiq bilsin to'rda turganimni. Mana. Ana belini yopsa bo'lmaydimi? To'rda turganman man. Borak yur. Belingni yopib to'rda turganman. Belingizni yoping, to'rda turganman. Спину закройте, 4 часа я проснулся. Вот. А то сейчас я этот, Чего ты? Это ваш муж. Скажи. Я братишке. Tog'a, qalay, kaskaga gap yo'q lekin to'rda turganman. O'zing hammaga aytding. Chirchiq bilsin to'rda turganimni. Kaska kiyganda tog'a deydi. Qayerga boramiz? Qayerdan bilaman to'rda turganman. To'g'ri ishim yo'q, ana bozor kirishiga boramiz. Bilmayman, man to'rda turganman. Sen miyang yorib qoldim. Man to'rda turdim.